O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi ilm-fan targ'ibot markazi tashabbusi hamda O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati homiyligida yosh olimlarning fan va innovatsiya sohasida Eureka tanlovi tashkil etilgan edi. Tanlovning asosiy maqsadi 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan yosh olimlar va mutaxassislarning davlat, jamiyat oldida fan va innovatsiya sohasidagi yuqori natijalarini munosib rag'batlantirishdan iborat. Tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimi Renesans kino uyida tantanali tarzda tashkil etildi. Bu mukofotda o'ylaymanki, mana shu mukofot uchun hujjat topshirganlarning hammasi shunga loyiq edi. Nafaqat topshirganlar, balki topshira olmaganlar ham loyiq edi. Oxirgi paytda hukumatimiz tomonidan fanga, ayniqsa ilm-fanni, xususan matematikani rivojlantirishga qaratilayotgan chora-tadbirlar natijasi bizni ham alohida quvontiryapti. Fanga qaratilayotgan e'tiborlar shu narsani ko'rsatyaptiki, demak, O'zbekiston sharoitida ham ilm-fan bilan shug'ullanib, odam o'zini moliyaviy nuqtai nazardan yaxshilash mumkin holatini va o'zi yoqtirgan soha bilan aynan yurtimizda shug'ullanib, yurtimiz nomini butun dunyoga mashhur qilishi mumkin ekanligini ko'rsatib berdi. Eureka tanlovining yakuniy bosqichida 50 ga yaqin yoshlarning ishlari ko'rib chiqildi. G'oliblar yosh olimlarning ilm-fan rivojiga qo'shgan hissasining ahamiyati, ularning ilmiy natijalarini kelgusida qo'llash imkoniyatlarini hisobga olgan holda belgilandi. Hozirgi kunda gender tengligiga katta e'tibor qaratilyapti. Bu bejizga emas, chunki biz ayollarda ham katta natijalar, katta kelajak ko'rishyapti. Bu ham bejizga emas, chunki farzandlarni dunyoga keltiradigan katta-katta olimlarni yetishtiradigan insonlarni aynan ayollar bo'ladi. Shu bilan bir qatorda ayollar nafaqat o'zini, oilasini, bola-chaqasi, uy yumushlaridan tashqari ilmga vaqt ajratib, bu hamma ishlarni baravariga olib ketish oson emas, to'g'risi. Lekin shunaqa qulayliklar, sharoitlar yaratilyaptiki, hamma narsani uddalasa bo'ladi. Birinchi o'rinni qo'lga kiritgan olimlar 10 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlandi. Qolgan g'oliblarga ham homiylar tomonidan qimmatbaho sovg'alar topshirildi.